Assalomu alaykum akalar ukalar, sizlar Bigzod Biyashirov kanalini kuzatyapsizlar. Do'stlar, sizlarga bomba yangiligim bor bitta. Addusha qo'ldan kelgancha yordam qilyapman do'stlar. Babket o'rgatamiz. Babket kim? Misol prava olgan, endi texnika uchish kerak. Men aytdim-ku, Babketga nasib qilsa ish zo'r bo'ladi dedim, o'sha kuni aytdim. Xudo xolasa zo'r bo'lyapti ishlar. Qor kurash zo'r bo'lyapti, o'zlaring ko'rib turibsizlar, qanday qor yog'apti hozir Moskvaga. Do'stlar, men hozir mana shu videoni oxiriga bitta video qo'yib ketaman, o'sha podpischik akamiz Bigzodjon aka, Babket o'rgatamiz podpischiklaringizga. Prava olib inshaalloh ekskavatorga, Babketga, ekskavator pogruzchikka ishga o'tolmayotgan akalarimiz bo'lsa, bemalol yordam qilamiz mana aka, deb bir akamiz o'zlari murojaat qildi. Men sarazi chiqyapman shu do'stlarim. Shu akalarimga mana qiynalayotgan akalarimiz bo'lsa, borsin, o'rgansin, pravasini olib, quruq sandiqqa yotmasin, o'rgansin-da soqqani qilsin. Shaq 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 qilib qilsin soqqani, deyapman do'stlar. Xudo xohlasa, bugun kechgacha nasib bo'lsa, ikkita ekskavatorga ish chiqadi. Hozir shuni payidaman. Bittasi aniq bilaman, Sani Gusyankada yangi. Xudo xohlasa aniq bo'lgandan, men kechga video qilib chiqaman do'stlar, nomerlari bilan. Hozir bu videoni oxiriga bu Babket o'rgatadigan akamizni videosini qo'yib ketaman. Pastda nomerlarni qoldirib ketaman. O'sha pastdagi nomerlarga WhatsAppdan telefon qilasizlar. Promo ham WhatsAppdan ham qilaverasizlar do'stlar. Xudo xohlasa, nasib bo'lsa, inshaalloh sizlar xizmatlaringizgamiz. Yozasizlar, nasib bo'lsa mana pastdagi nomerlarga pastki nomer qo'yib qo'yibman, opisaniyaga o'shanga yozasizlar, telefon qilasizlar, o'sha Babketga borib o'rganasizlar xudo xolasa. Agar shunaqa Babketlarga prava kerak bo'layotgan bo'lsa ham, unda mana shu raqamlarga yozaverasizlar. Mana shu raqamlarga yozaverasizlar xudo xolasa, chiroyli qilib beraveraman do'stlar. Original toza prava. 1000 rubl to'lab qo'yinglar atiga, hozir boshiga bo'ldi. Tekin avtobusga qo'yib beraman. Yo'l kirasi tekin bo'ladi. Besplatni avtobus. Borish kelishlaring besplatni. Veliki lukiga faqat 4ta kategoriyaliklarga, do'stlar. Hammaga rahmat, sog'lik salomatlik. Addusha hurmatda sizlar akalar. Assalomu alaykum. Bigzod Ashurovni kanalining muxlislari. Mana shu Babket Bigzodning talabiga binoan shuni yo'lga qo'ydik, o'rgatamiz. Qo'ldan kelgancha aka kelaverasizlar. Texnika yangi. Qiziqqanlar bo'lsa kelaveringlar. Paravaga qiziqqanlar bo'lsa shu Bigzod akaga murojaat qilaverasizlar.